Yaxshi kelding? Ha, usta. Sovuq-ku. Sovuq, sovuq, keling ham yo'q onasini emsin. Shu bizlar ham uyda uxlasak bo'libdi-da. Biza uyda uxlamaymiz. Pul kerakmi? Kelasan onasini emsin. Tushundingmi? Uxlamoqchi bo'lsang yana divancha. Klient kelsa turg'izaman, давай. Tamam, uxlayman. Endi yotsak bo'ladi. Megum як зур анекдот, анекдоти ишқи Jonim, man seni yaxshi ko'raman. Sen meni yaxshi ko'rasanmi? Nima? Ha, uni qo'y, menga qara. To'ydan keyin nechta farzandimiz bo'lishini xohlaysan? Hay, sen bir narsa demaysanmi, gapirmaysanmi sen? Uni ham qo'y, menga qara. To'yimizdan keyin seni qaysi davlatlarga olib boray? Saqovmikan a? Yo bir nogron pogrommi? Yo yoshligida tili ko'yganmikan a buni? O gapir, ayt, nimadir de. Menga qara, sen gapirasanmi o'zi, sani tiling bormi? Sen gapira bilasanmi? Yo saqov paqovmisan? Хотя бы oting ayt, oting nima? Bekzodman ismim. Ha, nima bo'ldi? Qo'rqinch tush ko'rdim usta, yomon qo'rqdim o'zi. Qanaqa tush ko'rding? Tushimda bir qora tuyniga chekib ketib turgan ekan. Kim? Як духтара хонааш. Eshigi yaxshilab tozala, tushundingmi? Yaxshilab tozala. Ana bu yerni vakuumda to'rtamizda, ana bu yerga kraskacha surtamiz, yaxshi bo'ladi, tushundingmi? Ana bunisi ehtiyot bo'l. Bu sinsa, egasi ikkovimizni ham soladi. Tushundingmi? Tamam. Tushunding? Böyle bir tushim. Tozalab yotan. Ana. Ha, to'g'ri. Nima bo'ldi? Nima qilding buni? Ha? Ha? Qurt bosgan ekan, sindirib oldim. Qurt bosgan? Ha, nima yangi qurt bostiraman man seni? Egasiga nima deyman man buni? Ha? O'rtog'i, moshin balon teshilib o'tiribdi tog'i. O shira parkovkani yonyapman. Tezlashing tog'i, tezlashing. Қомат. Siz ham sovuqda tinmaysiz, a? Uyni telefon qilib turaman, keling. Mana topdim. Zo'r balon topdim. Qanday, qanday baloncha qanday? Bu notib bas. Aha. Bu jahon poligonlarida sinovdan o'tgan eng zo'r balon hozir shu. Tushunyapsizmi? 200% sifat nazorati. Tog'da, qorda, loyda, любой joyda yursangiz ham yirtilmaydi, teshilmaydi, tirishini ham bermaydi. Tushunyapsizmi? Quring, quring. Давай. Quring tog'a. Baloningiz nechi sizni? 15. Ha, bu 12 olib kelinmanku. Bas. Balonni sen almashtirib qo'ydingmi? Ha? 12 balon berib qo'yarsan menga. Hozir men sen boray, seni jo'rang o'ziga berib qo'yaman, tushundingmi? Istamasam borayman. Ha tog'a, qanday? Rahmat, o'zi yaxshimisiz, tinchmisiz? Tinchmi? Bachalar yaxshimi, tinchmi? Balonni nima qildingiz? E, ha, balonni 12 olib kelimiz. Hozir shunda yurib to'xtang. Ertaga men 15 ga yetiraman, keyin qo'yamiz yana. Нагрез, эй, ана бигрез.